imom muslim abu umoma bohiliy roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifda aytadilarki men rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qur'onni o'qinglar chunki u qiyomat kuni o'zining sohiblariga shafoatchi bo'lib keladi deganlarini eshitganman bu yerda sohib degan so'z va shafoat degan so'zni tushunishimiz kerak albatta qiyomatni bilamiz qiyomat dunyo hayoti tugagandan keyin oxirat hayoti hozir ham bor o'zi aslida lekin oxiratning yangi bosqichi boshlanadi e, o'sha yangi bosqichida qiyomat kuni bo'ladi butun insoniyat yig'iladi hamma bilgan hammamiz iymon keltirgan kun o'sha şe, kuni shafoatchi bo'lib keladi demak qur'onni o'qishdan asosiy qur'onni o'qinglar deyayotganlaridan asosiy mazmun maqsad qiyomat kuni shafoatiga qur'oni karimni shafoatiga erishish shafoat nima desa shafoat bizni tilimizda oqlov masalan biz, biz bilamiz qozilikka tortilgan yoki sudga tortilgan odamni ayblari keltiriladi shu paytda qoralovchi bo'ladi oqlovchi bo'ladi albatta qiyomatda qoralovchi oqlovchi bo'lmaydi bandani yaxshi amali yomon amali ko'ndalan qilinadi shunda o'rtaga bir kishi kirib yomon amalini o'tim qilinishini so'rab yaxshi amalini mukofotlash yoyiki yani yaxshi amaliga beriladigan bir mukofotni ham ko'paytirib berishni talab qilsa shu shafoat deyiladi shafoat ikki kishini o'rtasiga tushib yoki ikki tarafni o'rtasiga tushib birini ikkinchisiga oqlash biridan ikkinchisining o'tim qilinishini talab qilish bo'ladi bir ishni işte o'rtaga tushish bizni tilimizda aytganda o'rtakashlikni o'rtaga tushishini shafoat deyiladi qur'oni karim shafoatchi bo'lib keladi dedilar demak qur'oni karim shafoatchi bo'lib keladi qiyomatda o'zini sohibiga dedilar bu yerda hadisi sharifdagi o'sha şey, iqroul qur'on qur'onni o'qinglar degan so'zlar bir marta o'qish bilan hosil bo'ladimi bir marta xatm bilan yoki yani boshqa ma'no bormi desa mana shu sohib degan so'zdan chiqadi sohib deb hamnafas hamroh bo'lganni aytadi bir ma'noda ikkinchisi ega ma'nosini bildiradi egalik ma'nosi masalan bu odam yaxshi xulq sohibidir desa sohibi kana sohiba xuluqin desa arab tilida ham xuddi bizni tilimizdaqa ega ma'nosi bildiriladi o'zi arab tilidan kirgan bizga o'zi sohiba so'zi aslida birgalikni bildiradi doimiy birgalik o'shaning uchun sahobai kiromlarni biz rasuli akram alayhissalotu vassalomni suhbatdoshlari bo'lgan shogirdlari bo'lgan zotlarni sahobalar deymiz rasululloh bilan birga bo'lgan kishilar sohiba so'zi sohiblik asli birgalikni bildiradi ikkinchi ma'noda kimiki bir narsaga ki ega bo'lsa ega bo'lgan narsasi undan ajramagani uchun egalikka ham sohiblik ma'nosi ishlatilishi urfga kirgan odatga kirgan bu yerda qur'oni karim o'zini sohibiga deganlaridan qur'oni karimga hamnafas bo'lgan kishiga demoqchi bo'ladilar ya'ni qur'on bilan birga bo'lgan kishiga demak qur'on bilan birga bo'lish nazarda tutilgan bo'lsa demak qur'onni o'qinglar deganlaridan murod qur'onni o'qib yuringlar demoqchi ekanlar bir marta o'qib qo'yinglar emas qur'onni o'qib yuringlar qur'onga hamnafas bo'linglar qur'onga hamroh bo'linglar hamrohingiz qur'on bo'lsin qur'onga ham suhbat bo'ling deganlar ekan bu chunki agar bir marta o'qib qo'ysa u kishi qur'onga sohib bo'lmaydi masalan bir odam bilan bir marta ko'rishsangiz siz u bilan sohib bo'lmaysiz qachonki u siz bilan doim hamroh bo'lsa shundagina uni sohib deyiladi qur'oni karimni o'qinglar u qiyomat kuni o'zini o'qib qo'yganlarga yoki o'qiganlarga shafoatchi bo'ladi demadilar balki sohibiga sohiblariga shafoatchi bo'ladi dedilar demak qur'oni karimni o'qish fotihada bir o'likka bag'ishlab qo'yish uchun yoyinki tabarrukan bir marta yarim marta o'qib qo'yish uchun yoyinki bir marosimni o'tkazish uchunemas bular ham sohiblikni jumlasiga kiradi kishi qur'ondan ajralmaganligi qur'onga doim bog'langanligi uchun to'yida ham qur'on o'qiydi o'limida ham qur'on o'qiydi yotganda ham turganda ham uyda ham tashqarida ham jamoatda ham yolg'iz holatda ham qur'on o'qiydi mana shu sohiblikni belgisi ammo faqat jamoatchilikka cheklab qo'yish e, faqat shu o'likkagina o'qib boshqa vaqt o'qimaslik yoki qabristondagina o'qish bu qur'onni e, mahjur tutish qur'onni uzoqlashtirish qur'ondan begona bo'lish hisoblanadi demak qur'onga sohib bo'lish qur'on sizga hamnafas bo'lsin xursand bo'lgan kuningizda ham xafa bo'lgan kuningizda ham to'yingizda ham o'limingizda ham yolg'iz holatingizda ham jamoaviy to'plandilaringizda ham hamma holatda qur'oni karim sizga oshno bo'lsa siz doim qur'onni o'qib yursangiz ana siz qur'onni sohibi bo'lasiz ana shu kishiga qur'oni karim shafoatchi bo'lib keladi